Chetda ishlayotgan dadam oyimga dekabrda ish bo'lmaydi, uyga borib bir oy dam olib kelsammi desa, oyim yo'q dedi. Biletingizga pul ketadi, keyin bir oy mehmon kutamizmi? Uyimiz ham kredit bo'lsa, uni kim to'laydi? Undan ko'ra shu pulga hovliga kafel terdiramiz dedi. Manga ota mehri kerak. Undan ko'ra dadam har doim yonimizda ishlasa, rizq Allohdan-ku. Qolgan kam ko'stni kelajakda o'zim to'ldirardim. Sandanam, mandanam, undanam, bundanam, bizdanam, zo'rdanam qolar bu dunyo. Chetda ishlayotgan dadam oyimga dekabrda ish bo'lmaydi, uyga borib bir oy dam olib kelsammi desa, oyim yo'q dedi. Biletingizga pul ketadi, keyin bir oy mehmon kutamizmi? Uyimiz ham kredit bo'lsa, uni kim to'laydi? Undan ko'ra shu pulga hovliga kafel terdiramiz dedi. Manga ota mehri kerak. Undan ko'ra dadam har doim yonimizda ishlasa, rizq Allohdan-ku. Qolgan kam ko'stni kelajakda o'zim to'ldirardim. Sandanam, mandanam, undanam, bundanam, bizdanam.